Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda TTV yangiliklari axborot dasturi. Hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan studiyada Munira Quralbayeva. Qoraqalpog'iston Respublikasi Davlat xizmatlari agentligi boshqarmasi tomonidan tasdiqlangan yo'l xaritasiga amal qilgan holda To'rtko'l tumani Davlat xizmatlari markazi tomonidan tuman markazidan olis qishloqlarda sayyor tartibda qabullar o'tkazilmoqda. O'tgan hafta mobaynida to'rtta ovul fuqarolar yig'inida o'tkazilgan sayyor tartibdagi xizmatlar endilikda Kaltaminor ovul fuqarolar yig'inida davom etdi. To'rtko'l tuman davlat xizmatlari markazi tomonidan joriy 1-yanvardan hozirgi kungacha 49043 davlat xizmati ko'rsatilgan bo'lib, shundan 2778-tasi sayyor tartibda davlat xizmatlari ko'rsatilgan. Hozirgi vaqtda agentlikning Qoraqalpog'iston Respublikasi hududi boshqarmasi tomonidan belgilangan reja grafik asosida tumandagi olis hududlarda davlat xizmatlari sayyor tartibda davlat xizmatlari ko'rsatishni yo'lga qo'ydik. Hozirgi kunda Paxtaobod, Ko'kcha, Qumbosqon, Oqqamish ofislarda davlat xizmatlarini ko'rsatib keldik. Hozirgi kunda Kaltaminor ofi binosida aholi bilan sayyor tartibda davlat xizmatlarini ko'rsatdik. Undan tashqari hozir shu bilan birgalikda Kaltaminor ofidagi joylashgan 19-sonli maktab ta'lim muassasasiga kelib, bu yerdagi ishchi xodimlar bilan birgalikda sayyor tartibda xizmatlar ko'rsatildi va bundan tashqari huquqiy maslahatlar ham berildi. Maqsadimiz olis hududlardagi aholi bilan keng qamrovli ishlar olib borish va ularga davlat xizmatlarini sifatli va tezkor qulay ko'rsatish hisoblanadi. 9875 nafar aholiga ega bo'lgan bu hududda asosan bolalarni maktabgacha ta'lim tashkilotiga joylashtirish bo'yicha arizalar qabul qilindi. Keyinchalik Davlat xizmatlari markazi xodimlari Kaltaminor ovul fuqarolari yig'inida joylashgan 19-son maktabgacha ta'lim tashkilotida mavzuni davom ettirishdi. 48 dana imtiyozli bo'ladigan bo'lsa, boshdan shu 48 dana berdi. Shu maktablarda ishlashingiz mumkinmi? Bo'ladi, bunday bo'ladi, tartibi. Masalan, hakamasini 620-sonli qarori chiqqan. Hozirda ushbu ta'lim maskanida 70 ta bo'sh o'rin mavjud bo'lib, bolalarni ro'yxatga olish ishlari davom etmoqda. To'rtko'l tuman yong'in xavfsizligi bo'limi xodimlarining targ'ibot dasturlari davom etmoqda. Navbatdagi manzillar tumandagi 15-son maktabgacha ta'lim tashkiloti hamda Aydar qurilish mas'uliyati cheklangan jamiyati bo'ldi. Mana hozir kunda barchamizga ma'lumki, o'quv muassasalarida, bolalar bog'chalarida va aholiga hujum bo'lgan bozorlarda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan turli xil hodisalarni oldini olish bo'yicha joylarda targ'ibot tashviqot va o'quv mashg'ulotlari o'tkazilmoqda. Bundan maqsad xalqimizning mol-mulkini va sog'lig'ini saqlashdan iborat. Mana hozir 15-sonli maktabgacha ta'lim muassasasida o'quv mashg'uloti o'tkazdik. Unda aniqlangan kamchiliklar shundan iboratki, maktabgacha ta'lim muassasasiga kirish darvozasidan yong'in o'chirish avtomobili kirib kela olmaydi. Bu kamchilikni bartaraf qilish bo'yicha 15-sonli maktabgacha ta'lim muassasasi mudirasi va xo'jalik ishlari bo'yicha o'rinbosarlarga tushuntirishlari olib borildi. Maktabgacha ta'lim tashkilotida bo'lgan uchrashuv davomida bolajonlarga yong'in xavfsizligi qoidalari atroflicha tushuntirildi va shuning barobarida ko'rgazmali chiqish ham taqdim etildi. Aydar qurilish mas'uliyati cheklangan jamiyatda ham ko'rgazmali seminar bilan bir qatorda taktik o'quv mashg'uloti o'tkazildi. Tilsiz yovga qarshi kurashish, uning oldini olish maqsadida tashkil etilayotgan bunday o'quv yig'in mashg'ulotlari aholini farovon turmushga yetaklaydi. Yoshlarni fan, ta'lim, madaniyatdagi saviyalarini oshirish, ayol-qizlarni bandligini ta'minlashdek g'oyalarni bosh maqsad etib olgan muhim 5 ta tashabbus ijrosi mamlakatimizning har bir go'shasida amalga oshirilmoqda, xususan To'rtko'l tumanida ham. 22-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi ko'tarinkilikda boshlangan tadbir davomli bo'lib kelmoqda. Kaltaminor ovul fuqarolar yig'inining 10-chi, 9-chi, 49-chi, 51-chi hamda 20-son maktablari birdamligida tashkil etilgan tadbir ko'p iste'dodlarni birlashtirdi. 200 nafarga yaqin o'g'il-qizlar turli yo'nalishlarda o'zlari qiziqqan sohalarda iste'dodlarini namoyon etishdi.
Bugünkü çıkışımızda esasen 5 tane mektep öz görkezmeleriyle katlaştı. Bu görkezmeler, bu esasen kimdir şahmat oynayan ve köpler dokumatçılık, tükençilik oyuncada yönelişlerini gösterdiler. Esasen bu mekteplerin arasında iyi iktidarlı güçlü okuçlar hem var. Onlardan her türlü tükençilik boyunca, her türlü okul o zatları gösterdiler. Dokumatçılık boyunca da futbol oynamak, şahmat oynamak ve yine başka bir neçe görkezmelerde o katlaştılar. Bizim bu çıkışımızda, çıkışımızı vermemize maksadımız esasen şu 5 mektepten dışarıda başka mektepler bile umumi dost arkadaşlıklarını bağlamak bile bağlamak niyetimizdir. Joriy yil obod qishloq dasturidan o'rin egallagan bu hudud yoshlari har jabhada faoldir. Aytish mumkinki, xoh san'at, xoh madaniyat, yoyinki sportning turli ko'rinishlarida o'zlarini namoyon etib kelayotgan yoshlar ertangi kun umidlaridir. Ayniqsa chekka qishloqlarda ta'lim oluvchi yoshlarga barcha sharoitlar yaratish, jumladan kutubxonalar fondini oshirish, kompyuter texnologiyasidan foydalana olish ko'nikmasini shakllantirish va albatta san'atga qiziqishlarini oshirish bugungi kunning mavzusi bo'lib kelmoqda. Bugun toy toylayan O'zbekistonim, belentin yangilsin, aydimim sazin, sana shohman bo'lsin, ey O'zbekistonim, bayramim muborak, aziz diyarim. Mental arifmetika, san'at va aql idrokni rivojlantiruvchi dastur sifatida bugunga kelib, ko'pchilik ota-onalarning e'tiboriga tushdi. Eng zamonaviy hisoblash usuli, soniyalar ichida ko'p xonali sollarga yechim topish aynan bu dastur orqali o'rgatiladi. Mamlakatimiz bolajonlari ham mental arifmetikaga bo'lgan qiziqishlari, intilishlari yuqori darajada. Smartum akademiyasi Nihol innovatsion o'quv markazi To'rtko'l tuman filiali ham hozirgi vaqtda 200 nafardan ortiq o'g'il-qizlarni o'z bag'riga chorlagan. Joriy yilning aprel oyida tashkil etilgan bu markazda malakali soha mutaxassislari haftada 3 kun mobaynida dars o'tkazishadi. Ushbu markaz jamoasi bugun erta tongdan temiryo'l vokzalida jam bo'lishdi. Eng bilimli idroki keng o'quvchilar 17 avgust kuni poytaxt Toshkent shahrida o'tkazilgan olimpiadada ishtirok etishdi va tumanimizga oltin hamda bronza medallari bilan qaytib kelishdi. Muzrob Iskandarov 8 yoshli bu chempion o'z tengdoshlari orasida mutlaq g'oliblikni qo'lga kiritdi. 4 oydan buyon men mental arifmetikasi bilan shug'ullanaman. Toshkent shahrida bo'lib o'tgan olimpiadada faxrli birinchi o'rinni oldim. Buning uchun men ustozlarimdan minnatdorman. Isroil Madrimov ham birinchi darajali diplom hamda faol ishtiroki uchun sertifikat bilan taqdirlandi. Men yozgi ta'tilda vaqtlarimni bekor o'tkazmay, mental arifmetikasiga borganim sababli olimpiadaga borib, birinchi o'rin diplomiga erishdim va bu birinchi darajali diplom olganimga juda xursandman. O'qituvchilarimga kattakon rahmat shu mental arifmetikasini o'rgatganiga. G'oliblarning ota-onalari, boboyu buvilari faxr tuyg'usiyla duo qilishdi. 7 nafar sovrindorlarning safi bundan-da keng bo'lishiga ishonch bildirishdi. Mental arifmetikasi bo'yicha olimpiada bo'lib o'tdi. To'rtko'l shahri Smartum akademiyasi Nihol innovatsion o'quv markazi To'rtko'l filialidan 17 o'quvchi bilan qatnashdik. Shundan mana bugun 7 ta sovrindor o'quvchilarimiz bilan qaytib kelmoqdamiz. Bizning Smartum akademiyasi Nihol innovatsion o'quv markazi tashkil bo'lganiga hali ko'p bo'lmadi. 4 oy davomida bolalarimizga mental arifmetikani o'rgatib, mana shunday natijalarga erishdik. Farzandlarimiz ham juda xursand bo'lishdi. Olimpiadada qatnashib, sovrinli o'rinlarni olib kelganimizdan juda xursandmiz. Musobaqalarda bochasi bo'lgan bu olimpiada ko'pgina imkoniyatlar eshigini ochdi. Bilimdonlarning endigi manzili Turkiyaning Antalya shahridir.
Mamlakatimizda bosqichma-bosqich amalga oshiriladigan ta'lim har qanday bolani komil inson, mukammal shaxs bo'lib shakllanishida eng muhim omildir. Hukumatimiz rahbarining oqilona siyosati o'laroq maktabgacha ta'lim ham qayta isloq qilinayotgan tizimlardan biridir. Urgan shahridagi 21-son maktabgacha ta'lim tashkilotida hozirgi kunda 338 nafar o'g'il-qiz tarbiyalanmoqda. O'zbek va rus tiliga ixtisoslashtirilgan 12 ta guruhda 20 nafardan ortiq pedagog tarbiyachilar har kuni bolajonlar bilan turli mashg'ulotlar olib borishadi. Как выпрыгну, как выскочу, пойдут кулачки по заволочкам. Испугалась собака и убежала. Maktabgacha ta'limni rivojlantirish va bolalarni umumta'lim maktablariga tayyorlashda ta'lim tashkiloti xodimlarining o'zaro tajriba almashishlari samaralidir. Bugun shahardagi 10 ta maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyachi pedagoglari Go'zal Jumaniyozova mudiralik qilib kelayotgan ushbu maskandagi tarbiya jarayoni bilan yaqindan tanishdilar. Biz 37-son davlat maktabgacha ta'lim tashkilotidan keldik. Mana 21-son davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida bo'lib o'tadigan MTTda ish hujjatlarini o'rganish mavzusida o'tkaziladigan seminarga tashrif buyurdik. Biz bu maktabgacha ta'lim tashkilotida bir nechta guruhlarda bo'ldik. Ayniqsa mana katta guruhda bo'ldik. U yerda o'tkaziladigan mashg'ulotlarda qatnashdik. Bu yerda bolalar 3 guruhga bo'linib mashg'ulot olib borishdi. Ular mana nutq o'rganishda va qo'l motorikasini rivojlantirishda va aqliy jihatdan mashq qilish bo'yicha mashg'ulotni olib o'tishdi. Mashg'ulot juda ham yaxshi bo'ldi. U yerda mana tarbiyachi o'z ustida yaxshi ishlagan, bolalarda ko'rgazmali qurollardan foydalangan. Guruhda har bir mashg'ulot uchun mana aniq zonalar belgilangan. Bolalar ishtirokidagi interfaol mashg'ulotlardan keyin bola tarbiyasida ota-onadek mas'ul bo'lgan kasb egalari slayd orqali tashkilot faoliyati va unda yuritilayotgan ish hujjatlarini yana bir bor ko'zdan kechirishdi. Guvohlantirish xaritasi yana bu yerda bolalarning portfoliyasi. Kirgan yerda bu asosan ota-ona uchun qo'yildi. Ota-ona ko'rib o'zining farzandini qilgan ishini ko'rish uchun. Kun tartibidan o'rin olgan o'quv tarbiyaviy ishlar va mashg'ulotlarni kuzatish, maktabgacha ta'lim tashkilotida ish hujjatlarini o'rganish mavzusida mudira taqdimoti, tarbiyachilarning qo'l ishlari ko'rgazmalari tinglovchilarda iliq taassurot qoldiribgina qolmay, ularning kasbiy malakalarini yana bir bor oshirishga zamin yaratdi. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi lavha edi. Bizni kuzatishda davom eting. Hozircha esa xayr, omon bo'ling.